Assalomu alaykum aziz talabalar. Bugungi mavzuimiz mahsulot yetishtirishda texnikalardan foydalanish imkoniyatlari bo'lib, unga ikkita masala kiritilgan. Birinchisi qishloq xo'jalik ishlab chiqarishi o'ziga xos xususiyatlari, ishlab chiqarish jarayonlari, turlari, texnologik xarita. Ikkinchisi esa qishloq xo'jalik agregatlari, mashina traktor agregatlari va mashina traktor parki haqidagi tushunchalar. Mashina traktor agregatlari va mashina traktor parklarining turlari, ularning vazifalari hamda ularni tarkibini aniqlash prinsiplari. Hammamizga ma'lumki, qishloq xo'jalik ishlab chiqarishi aholini oziq-ovqat mahsulotlari hamda xomashyo sanoatni xomashyo bilan ta'minlash uchun xizmat qiladi. Dunyo hamjamiyatida aholining keskin o'sib borishi, ya'ni bugungi kunga kelib 7.5 milliard kishiga yetishi, xuddi shuningdek O'zbekistonni ham yurtimizda aholisi 33 milliondan qariyb ancha oshib ketganligi qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishini keskin rivojlantirishni taqozo etadi. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishi turli xil jarayonlarni bajarishdan iborat. Masalan, dalaga ishlov berishimiz kerak, yerlarni yumshatishimiz kerak, tayyor bo'lgan yerlarga ekin ekishimiz kerak, o'simliklarni parvarish qilishimiz kerak. Xuddi shu ishlarni turli xil operatsiyalar yig'indisi bilan amalga oshiriladi. Ishlab chiqarish jarayonlari tarkibiy sxemasi mana bu sxemada ko'rsatilgan. Hammamizga ma'lumki, ishlab chiqarish jarayonlariga albatta turli xil omillar ta'sir etadi. Masalan, namlik, yorug'lik, havo harorati. Endi shu omillar ta'sirida ishlab chiqarish jarayonlarini texnologik jarayon, qishloq xo'jalik ishlari operatsiyalari, asosiy texnologik operatsiya, transport operatsiyasi, yordamchi operatsiyalardan iborat bo'ladi. Bu yerda texnologik jarayonda shu biz ishlov beradigan yerning yoki ishlov beradigan muhitning xususiyati keskin o'zgaradi. Ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'tadi. Endi ushbu texnologik jarayonlarni bajarishda esa asosiy texnologik operatsiyalar bo'lishi mumkin. Asosiy texnologik operatsiyalarga masalan yer haydashni olishimiz mumkin. Va unga yordam beradigan transport operatsiyalarini qaraydigan bo'lsak, yer haydashda qo'llaniladigan texnikalarga turli xil aytaylik yoqilg'i, moylash materiallari va boshqa materiallarni yetkazib berib turish uchun, demak, jarayon vaqtida o'z muddati bajarilish uchun transport jarayonlari, transport operatsiyalari amalga oshiriladi. Endi ulardan tashqari yana yordamchi operatsiyalar bor. Masalan, biz dalani shudgorlaydigan bo'lsak, omochimizni ishga tayyorlashimiz kerak, yoki dalani ishga tayyorlashimiz kerak, yoki yukni transport vositasiga yuklashimiz kerak, yoki tushirishimiz kerak. Mana bunday ishlar yordamchi operatsiyalar deyiladi. Ishlab chiqarish jarayonlarida jarayonlarning turli xil energiyalar bilan ta'minlanganligiga qarab turib, bir necha turlarga bo'linishi mumkin. Masalan, qo'l mehnati bilan bajariladigan, mexanizatsiyalashgan, elektrlashgan, avtomatlashtirilgan ishlab chiqarish jarayonlari bo'lishi mumkin. Ushbu jarayonlar bir necha turlarga bo'linishi mumkin, bajarilish xususiyatiga qarab turib. Masalan, ko'chma jarayonlar, dehqonchilikda ko'p ishlar ko'chma jarayonlar yordamida bajariladi. Ikkinchisi esa statsionar jarayonlar. Bu statsionar jarayonlarda ayrim shu operatsiyalar, ishlar mashina yoki agregatning bir joyda turgan holatida bajariladi. Endi ishlab chiqarish jarayonlarini qaraydigan bo'lsak, u texnologik, transport tashish va yordamchi jarayonlarga bo'linadi. Texnologik jarayonda biz aytaylik dalani shudgorlash bo'lsa yoki ekish oldidan ekin ekishga tayyorlash bo'ladigan bo'lsa, bu yerda shu asosiy ish hisoblanadi, ya'ni asosiy ish ilgarilgan sababi biz yerni ishlov berganimizda bir holatdan ikkinchi bir xususiyatga ega bo'lgan holatga o'tkazamiz. Yoki aytaylik ekish bo'ladigan bo'lsa,
biz chigitni avvalo ma'lum bir tartibda yoki urug'ni tartibda ishlab beramiz va uni dalaga joylashtiramiz. Ma'lum bir belgilangan agrotexnik talablari bo'yicha. Dehqonchilikda bunday jarayonlar turli xil ashyo agrotexnika talablariga muayyan amal qilingan holatda bajariladi. Endi transport jarayonlarini qaraydigan bo'lsak, transport jarayonlarida bir yük yoki texnik vosita bir joydan uzoq joyga ko'chirilishi mumkin. Ushbu ko'chirilishida aytaylik, mashina avvalo bir uchastkaning boshqa bir uchastkasida bo'lsa yoki bir boshqa bir ta'mirlash korxonasida bo'lsa, o'sha yerdan biz texnikani ishlatiladigan joyga olib kelishimiz kerak bo'lsa, yoki dalaga o'g'it sochish kerak bo'lsa, uni o'g'it saqlash omborlaridan shu o'g'itni sochiladigan joy dalalarga doir o'sha transport vositalarida yetkazib berilishimiz kerak. Endi yordamchi jarayonda texnologik va transport jarayonlari to'liq amalga oshiriladi. Yordamchi jarayonlar ham bu yerda shu o'zining bajarilish tezligiga, sifatiga qarab turib, asosiy texnologik jarayonning belgilangan muddatda bajarilishiga yoki sifatli bajarilishiga muayyan ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ishlab chiqarish jarayonlarining bir qismi ishlab chiqarish operatsiyalari deyiladi. Ishlab chiqarish operatsiyalari ham texnologik jarayonni singari ma'lum bir turlarga bo'linadi. Ishlab chiqarish jarayonlarida ma'lum bir operatsiyalar qat'iy bir ketma-ketlikda bajariladi. Shu ketma-ketlikda bajarilayotganda uning muddati, unda qo'llaniladigan turli xil texnik vositalar va sarflanadigan moddiy xarajatlar, mana bular hammasi ma'lum bir hujjatda belgilangan bo'lib va u ma'lum bir hududlar uchun tasdiqlangan bo'ladi va uning nomi texnologik xarita deyiladi. Texnologik xaritada har bir qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtirishning tartibi, bajarilish muddatlari, qanday texnika vositalari bilan bajarilishi, unga qancha yoqilg'i sarflanishi, qancha mehnat sarflanishi va shuni singari turli xil ko'rsatkichlar kiritiladi. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida hammamizga ma'lumki, bugungi kundagi shu yetishtirilayotgan mahsulotning miqdorini hamda sifatini keskin oshirish bugungi kunda texnikalarsiz amalga oshirilib bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz qishloq xo'jalik jarayonlarini, ishlab chiqarish jarayonlarini bajarishda mashina traktorlardan foydalanamiz. Mashina traktorlardan foydalanganimizda, agregatlardan foydalanganimizda ma'lum bir tushunchalar va iboralardan foydalanamiz. Endi shu mashina traktor agregatlarini qo'llashda ishlatiladigan bir tushunchalar iboralar bilan tanishib chiqaylik. Agar har qanday mashina energiya bilan ta'minlanib, ishchi mashina energiya bilan ta'minlanib, ular ma'lum bir yordamchi mexanizm bilan biriktirilsa, bunday agregat qishloq xo'jaligi agregati deyiladi. Endi shu qishloq xo'jalik agregatida mexanik energiya yordami bilan bo'ladigan barcha harakatlar bajariladigan bo'lsa, bunday agregat mashina traktor agregati deyiladi. Endi mashina traktor agregati ma'lum bir turlarga bo'linadi. Mashina traktor agregati ishlatiladigan vaqtdagi harakatchanligi yoki bir joyda turib ishlaydimi, ana o'shlarni xususiyatiga qarab turib, ko'chma va statsionar agregatlarga bo'linadi. Yana mashina traktor agregatlardan foydalanish aslida ishlab chiqarishdagi texnologik foydalanishga bo'linadi, ikkinchisi texnik foydalanishga bo'linadi. Biz texnologik foydalanish deb shuni tushunishimiz kerakki, har bir mashina traktor agregatlari dalada ma'lum bir ishni bajarganda biz uni ma'lum bir tayyorgarlik ishlarini bajaramiz va o'sha tayyorgarlik ishlarida bajariladigan operatsiyani sifatli bajarilishini ta'minlaydigan darajada tayyorlaymiz va o'sha agregat bilan qishloq xo'jaligidagi yetishtirilgan hosillarni yig'ishtirib olamiz. Mana bular ishlab chiqarishdagi foydalanish deyiladi. Endi ma'lumki, har qanday mashina, har qanday texnika ishlab chiqarishda ishlatilganda ma'lum bir kamchiliklarga ega bo'ladi yoki tasodifan buzilishlar oqibati paydo bo'ladi. Endi ana shu mashina traktor agregatlarini
doimi ishga yaroqli holatda saqlashini ta'minlash uchun mashina traktor parkidan texnik foydalanishga to'g'ri keladi. Mashina traktor parki bu har qanday muassasa, har qanday korxona, har qanday fermer xo'jaligi massivi, shulardagi o'sha qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishini mexanizatsiyalashda qo'llaniladigan texnikalarning majmuasi deb tushuniladi mashina traktor parki. Endi undan texnik foydalanishda ma'lum bir muddatda aytaylik yerni haydaydigan bo'lsak yoki ekin ekadigan bo'lsak, shu operatsiyalar bajarilgandan so'ng u mashinani ma'lum bir tartibga keltirish yoki saqlash yoki kelgusi yilga yana shu muddatda yaroqli ishga yaroqli holatini saqlash uchun ma'lum bir tartibga keltiriladi. Bu ishlar esa mashina traktor parkida texnik foydalanish ishlari amallari tizimini amalga oshirish bilan bajariladi. Mashina traktor agregatlari turli texnologik jarayonlarni bajarilishdagi holatiga qarab turib, harakatdagi agregatlarga xuddi jarayonlarni singari, biz yuqorida to'xtalgandik, ishlab chiqarish jarayoni harakat bilan bajariladigan yoki bir joyda turib bajariladigan statsionar jarayonlarga bo'lgandik. Xuddi shunga mos ravishda mashina traktor agregatlari ham dalada qandaydir rejalashtirilgan operatsiyani bajarish kerak bo'lsa-yu, u dala bo'ylab harakatlanayotgan bo'lsa, harakatdagi mashina traktor agregat deyiladi. Mashina traktor agregatlaridan foydalanish ikki turga bo'linadi. Mashina traktor agregatlaridan ishlab chiqarishdagi foydalanish, ikkinchisi esa mashina traktor agregatlaridan texnik foydalanish turlariga bo'linadi. Mashina traktor agregatlaridan ishlab chiqarishdagi foydalanishni biz qanday tushunishimiz kerak? Masalan, qandaydir haydov agregati bo'lsa yoki ekish agregati bo'lsa, biz shu yerni haydovga tayyorlash yoki ekin ekishga tayyorlash ishlarini shu mashina traktor agregati bilan bajarishimiz va uni yakunlashimiz bu ishlab chiqarishdagi foydalanishga kiradi. Endi hammamizga ma'lumki, har qanday mashina ishlagandan keyin ma'lum bir eskiradi yoki charchaydi. Mavsumdagi ishlarini bajarib bo'lgandan so'ng, kelasi yilga qadar uni turli xil ta'mirlash ishlarini, sozlash ishlarini bajarib, saqlashga qo'yib qo'yishimiz kerak. Mana shu ishlarni esa mashina traktor parkida texnik foydalanish, ya'ni texnik foydalanish ishlari bilan amalga oshiriladi. Mashina traktor agregatlari yuqorida bajarilayotgan jarayonlarning xususiyatiga qarab biz bir necha turlarga bo'lgan edik. Endi mashina traktor agregatlari ham ishchi mashinaning traktorga energiya manbayiga biriktirilish usuliga qarab bir necha turlarga bo'linishi mumkin. Masalan, u ishchi mashina traktorga biriktirilganda o'zining yurish qismida harakatlanadigan bo'lsa, bu tirkalma agregat bo'ladi. Yoki bo'lmasa, ishchi mashinani biz traktorga, ya'ni energiya manbayiga to'liq osib qo'yiladigan bo'lsa, bir yerdan ikkinchi yerga ko'chayotgan paytda uning og'irligi to'liq traktorni shassisiga tushadigan bo'lsa, bunday agregat osma agregat deyiladi. Yoki bo'lmasa, ishlab chiqarishda ishlatilayotgan paytda, dalada ishlatilayotganda, mashinaning yarim og'irligi o'zining tayanch g'ildiragiga, qolgani esa traktorning ramasiga tushadigan bo'lsa, bunday agregat yarim osma agregat deyiladi. Endi shu agregatning dalada texnologik jarayonni bajarayotgan paytida qanday holatda bo'lishiga qarab turib, ikki turga bo'linishi mumkin. Ya'ni harakatdagi harakatlanuvchi agregat yoki statsionar agregat. Harakatlanuvchi agregat va statsionar agregat. Endi shu agregatimiz o'tayotgan paytda dalada yoki ishlayotgan joyida qanday ishlarni bajarish yoki bajaradigan ishlarini turiga qarab bir necha turlarga bo'linishi mumkin. Masalan, agar u agregat faqatgina dalani yumshatadigan bo'lsa, bunday agregat, ya'ni bitta operatsiyani, bitta funksiyani bajarsa, oddiy agregat deyiladi. Yo'q, agar bir o'tishda daladan bir necha ishlarni bajarib o'tayotgan bo'lsa, ya'ni tuproqni yumshatish, uni tekislash va unga agat ochish ishlarini bajaradigan bo'lsa, bunday agregat kompleks agregat deyiladi. Tirkalma agregatlarda yuqoridagi aytilgan agregatlarga nisbatan ba'zi ishlar sifatli bajariladi. Lekin uning kamchiliklaridan biri og'irligi osma agregatga yoki yarim osma agregatga nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Ba'zi agregatlarimiz bitta ramada energiya manbayini hamda ishlatuvchi qurollarni mahkamlangan bo'lishiga qarab turib
Demek özü yürür agregat deyilişi mümkün. Mesela özü yürür agregatlarga bugünlük günde galla kombaynlarını misal keltirişimiz mümkün. Paxta hosilini teriş kombaynlarını misal keltirişimiz mümkün. Azuqa tayyorlashda ishlatiladigan azuqa yig'iş kombaynlarını misal keltirişimiz mümkün. Bundan tashqari özü yürür agregatlardan tashqari qishloq xo'jalik ishlab chiqarishida özü yürür şassiler kullanıladı. Bu özü yürür şassiler ise bir necha xil vazifalarını bacarıp bu yerde malum bir işini bacarıp bo'lgandan so'ng, unga malum bir işçi kuralını almashtirilgandan so'ng, başka işini bacarış imkoniyatiga ega bo'lamiz. Endi ushbu yuqoridagi aytilgan agregatlarni qishloq xo'jalik ishlab chiqarishda ishlatishda doimo hamma narsa to'liq 100% hal qilingan emas, kelgusida yechimini kutayotgan muammolar ham mavjud. Masalan, sabzavotkorlikda biz sabzavot yetishtirishda deyarli 50%dan ortiq ishlab chiqarish jarayonlarini qo'l mehnati bilan bajaramiz. Kelgusida ana shunday bir agregatlarni yaratishimiz kerakki, sabzavotni yig'ishtirib olishda yoki aytaylik mevalarni yig'ishtirib olishda mexanizatsiya vositalaridan foydalanadigan bo'lsak, yetishtirilayotgan mahsulotni tan narxini ma'lum bir darajada tushirgan bo'lishimiz mumkin. Sifati esa yaxshilangan bo'lishi mumkin. Shuni singari demak, hali shunday mashinalarimiz borki, uni ishlatuvchi operatorga yaxshi sharoit yaratilmagan. Masalan, bugunlik kunda ishlatilayotgan paxta terish kombayni, g'alla kombaynlari hamda haydov agregatlarini qaradigan bo'lsak, uning operatorlariga juda yaxshi sharoit yaratilgan. Yaxshi kabinalarda normal temperatura, havo doim almashib turadi. Demak, mana shunday sharoitlarni boshqa agregatlarda ham demak ta'minlashimiz lozim bo'ladi. Yuqorida aytilgan mazmundagi ma'ruzamizni demak qanchalik o'zlashtirilganligini nazorat qilish uchun o'zimizni o'zimiz tekshirib ko'rish uchun quyidagi nazorat savollari qo'yilgan. Ushbu nazorat savollari yordamida biz o'zimizni ushbu mashg'ulotdagi muhokama qilingan mavzuni o'zlashtirish darajasini aniqlashimiz mumkin. Yuqorida aytilganlardan tashqari biz qo'shimcha agar ushbu bugungi mavzu bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasak, quyidagi asosiy darsliklarga murojaat qilamiz. Ushbu asosiy darsliklardan tashqari qo'shimcha adabiyotlar ham keltirilgan. Talabalar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mabodo yuqorida berilgan sizlarga nazariy ma'lumotlardan tashqari yana qo'shimcha bilimlarni yoki ma'lumotlarni olish agar zarurati bo'lsa, institut platformasiga ushbu fan bo'yicha to'liq majmua joylashtirilgan. Undan tashqari murojaat uchun quyidagi manzillar sizlarga e'lon qilinadi. Telefon raqami 91 207 52 91. Telegram raqami esa 97 835 1503. Marhamat qilib bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Yana bir marta sizlarning e'tiborlaringiz uchun rahmat.